Assalomu alaykum, Muhammad Ali ustozim. Yaxshimisiz? Yaxshi dam olib turdingizmi? Men Rishtonlik tog'angizman mana. Bizni qalampirlarimiz, xudo xolasa, holatlari. Mana mevalari. Arig'idan suv beryapman mana. Yarmi mana. Xudo xolasa yaxshi. Rahmat, sizni boringizga shukur. Sizdan ancha narsa o'rganib, shunchalik dehqonchilik qilyapmiz. Alloh sizdan rozi bo'lsin. Rahmat.